İctimai tarmoqlarda 15 mart kuni Samarqandda avtomashina ichida o'smirning zanjirlangan holatdagi videosi tarqaldi va voqea ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, bola 13 yoshda, u Paxtachi tumanidagi Qalqon Jasorat harbiy sport maktabining 6-sinf o'quvchisi. Ota-onasi vafotidan so'ng ammasining vasiyligida bo'lgan bu bolani kim va nima sababdan zanjirladi? Chingiz Norqulov ayni damda bola olib borilgan Samarqand viloyati voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazida bo'ldi va o'smir bilan suhbatlashdi. Kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan zanjirband etilgan bolani holdan xabar olish maqsadida Samarqand shahridagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi keldi. Xo'sh, holat qanday bo'lgan? Şimdi bakıyorum alayı, üstünü sokuyu kuruldu. Üstü direktör ha? Hı. Hı hı. Şimdi kaçıyordum. Üç günü sonra üşüleyip gittim ki, zancırla buram beylep. Yine o gitti sana. Bu bolakayning jarohatini ko'rib insonni dili xira bo'ladi. Ammo oylab davom etgan bunday qiynoqlarga tasvirlar ijtimoiy tarmoqqa chiqmagunicha hech kim o'ylab ham ko'rmagan. Boshimga kirib ketdi, keldi. Keyin shu orqamga keldi. Otağım geldi, ne dersem, şu kırılıştı işte. Maşin gelin, maşin yaz, hangi dedi, zal da dedi. Çağır çıkardı, hangi gitti, yani kulotum git. Yıktan yana suradı, zal da dedim, bağır çağır indim. Şimdi oyağım çıkardı, bir tane işte, korkan var, suyum geldi ki. Telefon kıkırınca. O zaman oyağın zancırlanganı da şu an? Zanjirlangan bolani tasvirga tushirgan quruvchi esa holatni quyidagicha izohladi. Tushlik vaqti edi. Bu yer tirband bo'lib qoldi. Bitta Damas yo'lni chekasida turgan edi. Bizga xalaqit beryapti. Bordim, ichida yosh bola bor ekan. So'radim, bu mashinani haydovchisi qayerda deb. U javob bermadi. Undan keyin ikkinchi marta ham yana bordik. Zanjirda ovozi eshitildi. Undan keyin telefonga syomka qildik-ku. Bitta tanishimga, o'rtog'imga tashab berdi. Ichki ishlarga ham telefon qildik. Shohjahonning sinf rahbarining aytishicha, iqtidorli o'quvchilar qatorida bo'lgan. Fanlardan o'zlashtirishi xotirasi juda kuchli bo'lgan. Lekin mana shu darsga kechigib kelish holatlari, sababsiz ravishda darslar qoldirishlar ko'p kuzatilgan bu o'quvchimizda. O'quvchini shu tufayli homiylikka olgan mana shu ammasi bilan bir necha marta telefon orqali hattoki ochiq muloqotda suhbatlar o'tkazganman, uyiga borib muloqot qilganman. Biz bilan suhbatda bolakay muntazam kaltaklanganligi, bobosini skuterini so'roq solganligi uchun jazolanganligini aytdi, ammo vasiysi hisoblangan ammasi negadir Qalqon Jasorat maktabi rahbarini aybini yengillashtirganday bo'ldi chamamda. Uyda olib o'tirolmay qoldi. Maktabdan ham qochish harakatlarini qilib qoldi. 5-sinfda oxirlarida. Ko'chaga chiqib ketsa, 2 kunlab ketib qolay degan odat chiqardi keyin. O'qituvchisini chaqirib, ertalab uni choyini ichirib, astagina o'qituvchisiga aytdim, mana meni o'g'lim dedim. Shunday chiqarib, damaziga bu babo o'zimni mashinadan tashlab yuboraman, qochib ketaman degan gaplar qilgandan keyin qo'rqdim. Baribir buni qayerdadir o'qitishim kerak-ku men. Kallamga qandaydir shu fikr keldi degan. Asta zanjirni olib keldim degan o'g'limga tushuntirdim. O'g'lim, sen mashinadan tashlayoraman degan gapni qilding. Seni xavfsizliging uchun men shu ishni qilaman, men majburman bolam. To'g'risi deb oyog'iga astagina zanjirchani bog'lab o'qituvchiga kaltib berdim. Darsga borgandan keyin yechasiz dedim. Keyin shu kuni bular musobaqasi bo'lib qopti ekan. Bular Samarqandga ketishga to'g'ri kelib qopti. Keyin o'qituvchisi opa nima qilay deb menga telefon qilgandan keyin maktabga tashlab ketmang, yana bu qochib ketsa men nima qilaman, qayerda izlayman degan fikrda o'zingiz bilan olib keting hay deb men iltimos qiluvdim. Xo'sh, aslida bolakay ayblayotgan o'sha sobiq qo'riqlash bo'limi xodimi holatga qanday izoh beradi? Uxlayman dedi, men Shohjahonga bo'ldi ishondim, tushib qochib ketma, baqir chaqir qilma. Keyin xayolim bo'ldi, onasi boylangan qayga qochadi deb o'ylab qo'ya qoldim. Mashina eshiklari ochiq qoldi. Chiqdimdan mashinadan sport zalga kirdim. Sport zalda musobaqa jarayonida menga qo'ng'iroq bo'ldi. Telefonimda ko'tarsam, ichki ishlardanmiz. Sizni mashinangizda da bir bola bog'langan baqiryapti dedi. Chiqdi qilib tushgan. O'yonda. Quchoq tutib tushgan. Uchinchi qochdi. O'g'irlik sinov qilmaganmiding? Bu onsiz ketdim, so'rasiz, so'raydim.
Bunun için kötü mü olur ya? Kaçan ömür olup geliyor şu direktör? Burgen bir olur. Holat yuzasidan Uzbekistan Respublikası Cinayet Kodeksining 138. moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Voyaga yetmagan shaxs qonuniy vakili hamda psixolog ishtirokida so'roq qilingan hamda uni tanasidagi tan jarohatlari yuzasidan sudga oid tibbiyot ekspertizasi tayinlangan. Shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi deyishadi. Balki tergov jarayonida holat yaqindan o'rganilib, ekspertiza tayinlangach, bolaga shafqatsizlarcha munosabatda bo'lgan insonlar jazolanar. Biz esa voqealar rivojini kuzatamiz. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Ibragimov, Samarqand.